albatta bu Turkiyada juda ko'p o'zbek bor, kelib mehnat qilayotgan, bu yerda istiqomat qilayotgan o'zbeklar. Gaplashgan paytimizda albatta zilzila haqida ma'lumotga ega, xavotiri bor, lekin men hali shu paytgacha mana shu zilzilani deb Turkiyani tashlab qaytib ketishni o'ylaydigan yo bo'lmasam juda ham qattiq bir xavotirga tushganidan sog'lig'idan ayriladigan darajada xavotirga tushganlarni hali ko'rmadim. Kim bilan gaplashsak aytishadiki, zilzila bo'lgandan keyin Turkiyada ham bo'lishi mumkin, O'zbekistonda ham bo'lishi mumkin. Alloh bizani panohida asrasin deb faqatgina duo qilgan yurtdoshlarimni ko'raman. Yilda Marmarada bo'lgan kuchli zilzila hali hamon hammaning xayolida bor. Har 100 yilda kuchli bir zilzila Istanbulda kutiladi va bu zilzilaga tayyorgarlik ko'rilmoqda deb ayta olaman. Eng asosiy narsa uylarni tamallari tekshirilmoqda va talabga javob bermagan uylar buzilib, tamallari sog'lom, zilzilaga chidamli uylar qurilmoqda. Undan tashqari turli xil o'qish muassasalarida, ishxonalarda zilzila haqida ma'lumotlar berib borilmoqda. Men o'zim maktabda ishlayman va maktabimizda har yili zilzila tadbiqotlari olib boriladi. Hech kimning xabari bo'lmagan bir soatda, ko'pincha dars paytida zilzila uchun signal beriladi va bu tadbiqotlardan maqsad zilzila paytida qanday qilib o'zini tutishlikni amaliyotda ko'rsatishdir. Va o'tgan yili kuz oylarida Istanbulda kuchli zilzila bo'ldi. Aynan hammani ishda bo'lgan paytlarida, maktablarda dars bo'lgan paytlarida sodir bo'ldi va qanchalik zilzilaga tayyor ekanligimizni bir ko'rsatkichi bo'ldi bu. Zilzila payti boshqa ekan, tadbiqot boshqa ekan. Albatta shoshib qolganlar, panikaga tushganlar bo'ldi. Bolalari o'zi xursand bo'lganlar bo'ldi, yig'laganlar bo'ldi. Lekin shu narsani ko'rdimki, o'qituvchilar zilzilaga tayyor va ota-onalar kelguncha hech shoshib qolmasdan, panikaga berilmasdan bolalarni boshida turildi. Kelgan ota-onalarga bolalarni olib chiqib berildi. Lekin Istanbul haqida gapiradigan bo'lsak, eng katta aloqa kompaniyasi o'sha paytda cho'kdi. Umuman bir-birimizga telefonda ulasha olmay qoldik. Bu albatta yaxshi bir ko'rsatkich emas. Mana shunaqa paytlarda eng bizga kerak bo'lgan narsa, yaqinlarimizdan xabar olishimiz kerak bo'lgan narsa uyali aloqalar. Internet hech ham ishlamadi. Lekin buni kamchilik o'laroq ko'rib, mana shu kompaniya 2 oylik tekin internet tarqatdi.